Dasturimiz davom etadi. Xalqimizning milliy o'zligini, qadimiy tarixi va tilini, uning hayot tarzi, an'ana, urf-odatlarini o'zida mujassam etadigan umum bashariy madaniyatning ajralmas qismi sifatida tan olingan baxshichilik san'ati atoqli baxshi shoirlarimiz, folklorshunos olimlarimizning fidoiy mehnati, ijodiy tafakkuri bilan asrlardan asrlarga o'tib kelmoqda. Xalqimizning yuksak badiiy dahosi bilan yaratilgan ushbu noyob san'atni asrab-avaylash va rivojlantirish bo'yicha mamlakatimizda muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi lavhamizda yangi tashkil etilgan baxshilar uyushmasi haqida so'z boradi. Baxshining doridan taralayotgan kuy, uning shirali ovozi kishi qalbini beixtiyor to'lqinlantiradi, jumbushga keltiradi. Xalq qalbining nolalaridan yaralgan dostonlar asrlar davomida avloddan avlodga o'tib, insoniyat ma'naviy taraqqiyotiga xizmat qilib kelmoqda. Negaki o'zbek xalq dostonlarida xalqimiz badiiy tafakkurining juda boy va qadimiy an'analari mujassam. Baxshilar uyushmasi bu san'atni an'analarini ustoz shogird munosabatlarini yangidan o'rganish, bu albatta bor materiallar asosida. Bugungi qo'lida dutor, do'mbira olgan san'atkorning ijodiy faoliyatini kuchaytirish uchun muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Boshlar uyushmasi ochilgani yana bir bizning boshlarni yaqinlashtiryapti hozir. Shu yerda to'kalak qilish niyatimiz ham yo'q emas. Bir maktablarga borib kaset qo'yib turibman o'zim. Jim-jit ishladilar. Shu xudo aytib beramiz, lazga aytamiz undan keyin qiziqishi bor bolalarni. Shu kunga qadar baxshilarni birlashtirib, faoliyatini muvofiqlashtiruvchi uyushma mavjud emas edi. Yangi tashkil etilgan baxshilar uyushmasi ularning repertuarlarini tahlil qilish, joylarda o'tkaziladigan ko'rik tanlovlarini yuqori saviyada tashkil etishda ayni muddao bo'ldi. Xabaringiz bor, har 2 yilda o'tkaziladigan xalqaro baxshilar festivaliga tayyorgarlik ko'rish, uning tashkiliy ijodiy ishlariga amaliy ko'maklashish ham endi ana shu tashkilot zimmasiga tushdi. Temir yo'lchilar saroyida mana alohida xona ajratib berildi. Kichkina bino bo'lsa ham juda ko'p xazina joylashdi bu yerda. Nafaqat kiyimlar, mana cholg'ular. Hozir O'zbekistonimizda 32 nafar baxshilarimizda davlat mukofoti bilan unvonlar bilan taqdirlangan. Shularni 20 nafari O'zbekiston xalq baxshilari, 7 nafari yosh nihol mukofotiga sovrindor bo'lgan baxshilar. Mana ko'ryapsiz-ku, raqamlar o'zi yoshlarga bo'lgan e'tiborni, yoshlarning o'rtasida dostonchilik, baxshilikni targ'ibot qilish masalalariga alohida e'tibor berilyapti. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Xorazm viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi hududlarida baxshilik san'ati rivojlangan bo'lib, hozirgi kunda Bulung'ur, Qo'rg'on, Shahrisabz, Qamay, Shirobod, Janubiy Tojikiston, Xorazm hamda Qoraqalpoq dostonchilik maktablari mavjud. Ular bir-biridan ijro usullari va repertuarlari bilan farqlanadilar. Yangi tashkil etilgan uyushma ana shu maktablarning faoliyatini yanada rivojlantirishga xizmat qiladi.